Assalomu alaykum obunachilar. Mana bozorimizda. Mana savdo bo'tgan ekan. Obunachilar, mana shu Xo'jakam kim taniydi mana shu odamni? Marg'ilonlik deyshadi. Mashhur Yulduz Usmonovani ukasi deyshadi. Taniydiganlar yozinglar. Rostdan shunaqami shu odam? Mana savdo qotdilar. Menga qiziqdi, lekin odamlardan so'radim. Haqiqatda sirazu olib sotib o'raldi. Qizdirarlar o'zi ham to'g'rani bor. Mana hozir qo'yib olib nimadir qilyaptilar. Menga qiziq shu odam. Hech bir qo'z Xo'ja aka? 11,5. Nima deyapsiz Xo'ja aka? Lekin gap yo'q. Oladigan odam deb odam bor. Gap yo'q lekin. Marg'ilonliklar bormi? Yozinglar. Eshitganim to'g'rimi? Mashhur Yulduz Usmonovani ukalarimi? Odiyliklar yozinglar, like, kommentariy yemanglar, sizlar uchun maxsus. Savdosi pishmadi, yo'q menimcha. Savdosi pishmadi. Like, kommentariy yemanglar, sizlar uchun maxsus mana. Xo'jakam. Qaniganlar yozinglar. Lekin olgan anaqalarni qo'yadilar. Nima deysiz? Egizak tug'adigan Ha, yo'q-ey, shunaqa ekanmi? Bermayaptilarmi? Qara, 3 oylikka qonni to'ladi. 3 oylik, 3,5 oylik. Qo'ylar yaxshi sho'nar ekanlar-da. Qo'ylar yaxshi sho'nar ekanlar. Like, kommentariy siz uchun maxsus. Bozor kelib qolsanglar, shu odamni yetsanglar, suvdan pishirib beradilar. Taniganlar yozinglar, vodiyliklar. Kim taniydi? Eshitganim to'g'rimi yo'qmi? Yozinglar. Ancha tushunarganlar qo'ylarni. Sizlar uchun maxsus Nazarbemol bozordan.